Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan tarmoqdagi gaplar kanali hamda Asadbek Alimov O'zbekzabon kontentdagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz va demak biz boshladik. Ijtimoiy tarmoqlarimizda asosan Instagram, Telegram, TikTok tarmoqlarida ikki TikToker qizlar o'rtasidagi janjal juda ko'pchilikni muhokamalariga sabab bo'lmoqda va juda ko'pchilikni qaysir ma'noda asabini buzgan mavzular qatorida turibdi. Ushbu TikTokerlar kim dersiz? Bonamur hamda Komila ismli TikTokerlar. Eslatib o'taman, Bonamur o'sha Toshkentlik mashhur TikToker qizlarimizdan biri hisoblanadi. Komila esa Andijonlik, g'alati videolar bilan TikTokerlarimiz orasida ajralib turadigan TikToker qizlarimizdan biri hisoblanadi. Va ular o'rtasidagi janjal nimadan kelib chiqdi, nima sabab bo'ldi janjalga deyarsiz, keling yaxshilab tushuntirib o'tamiz. Janjalning sababi Komila hamda Bonamur o'rtasidagi jonli efir vaqtida Komila Bonamurni onasini qaysimanda haqoratlagan. Eslatib o'tamiz, yaqindagina Bonamurning onasi olamdan o'tgan va ushbu gaplar juda ko'pchilik Bonamurni muxlislarga yoqmaganligi sababli, nafaqat Bonamurni muxlislarga hamda mashhur TikTokerlar Nigina, Parizoda Usmon va hamda Ozoda ismli TikToker qizlarimiz ham ushbu videoga, ushbu gaplarga fikr bildirishgan va shu sababli janjal yuzaga kelgan. Massajitga jalar to'g'ri gaplasha olmadingmi ujalar? Uyaldingmi? Mol? Jalabda ham uyat bor ekanda. Onam Allohga shukur, tirik. Bonamur jalab, yetimcha. Toshkentda bich nima derdi? Nima deyishadi? Toshkentda ham ulug' ajdodim bor. Har bir tochkalarda qarindoshlarim bor. Balamur, Balamur atini to'r umida shakliga tushiribdi. Seni ushlab olib, nima qilsam ko'raman buni. Shuni yaxshi o'qib ol, Balamur. Sen Balamur o'sing. Ko'rib turganingizdek, odamga og'ir botadigan gaplar, aynan onasi haqida aytilgan gaplar Bonamurga ham shu qatorda og'ir botgan va Komilani topishga harakat qilgan. Eslatib o'tamiz, Komila aslida andijonlik ekan va ushbu qatorda Nigina ham jim o'tirgani yo'q. Komila bilan jonli efir paytida yozib olingan o'sha videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan. Nigina ham yaxshigina saboq berishga urinib ko'rdi Komilaga. Bonamur bilan nima orqasidan urushdi, shuni aytib bering. Men orqamdan gap qildi-da, juda ham xuni gap qildi. Nima deb qildi? Qishloqdan qanday chiqqansan? Deb turib shu gaplar menga yetib keldi. Men umuman chidab tura olmadim bor. Onam ham qomatdi, hamma narsani gapiribdi-da. Menga kelib, Komila sani unaqa desa, men ishonib ketib, siz bilan urushishim kerakmi? Gapiring. Asos bordi. Yo, asos keltiring. Mana mana shunaqa, mana shu vaqtcha, mana shunaqa deganki, mana men anaqa deyapman, bunaqa dedim deydi. Kecha ko'rdim, oyizam Bonamurni jalabda olib, jalabga solvoribdi-da. Men Bonamur bilan har kun ko'rishaman. Bonamur qanaqaligini bilaman. Kerak bo'lsa Bonamur bilan birga yashaganman ham-da. Hozir xolasam yashayoram, u qiz qanaqa asabiylashganda senlaming. Nechinchi yilsan? 2003. Nima? Sen neyse 2003 yıl mısın? Ha? Ben hazır varım. Her şeyi kalmam değil. Benim aklı arıyorsunuz bizi kolumuzdan. Biz ancak için hiç kimi tartı olamayken. Bana internette ürüşüşmeye kare kare gibi şurada yaşıyorum. Siz gereği yok benden bilmiş mi? Hop siz hudasız de öldür varın gereği. Ben kecha Bonamurga tashaganlaringiz, jalabsan deganlaringiz, men Bonamurga rahmim kelib ketdi. Bonamur loqmisan san dedim. Sen shuncha so'kyapti, nima so'kmaysan bo'lma. Nigina aytib o'tgandek, Komilani uyiga borishini aytib o'tgan va ular ushbu va'dasini ustidan chiqishdi. Ya'ni TikToker qizlar adashmasam Komilani uyiga borishdi va u yerda yaxshigina janjal bo'lgani ko'rinib turibdi. Ushbu videodan parchalar TikTok tarmog'ida tarqaldi va ushbu videolar bizda ham mavjud. Keling, e'tiboringizga havola etamiz.
Nima qayasan kel, bachi? Qani o'g'ing yomonligini qara. Ot, ot, ot. Ot senga huquqdan sen atim beringda kelasan dan. Hop. Biroq hali TikTokga kirib olib haqorat qilgan yo'q qizingizni. Biroq ustidan kulgan yo'q, to'g'rimi? Kulmasdan turib hammaga xudo bor. Xudoni tanib turib bu narsani qilish o'zini oqir. Ro'zani kunda birozni dilini olsiz, nit to'g'narsa. Mana siz ham cho'kyapsiz yonda turib olib. U siz kap-katta onamiz deb ayolsiz, to'g'ri. To'y ketdi-da. Qada ko'rasiz. Men gapiryapti. Men gapirishga o'zi birozni haqqi yo'q. Mana qabolyapti mana qiz. Ha, qo'ldan chiqardi. Ha, degan mana chiqyapti. Ay, o'g'ay deganda chiqyapti yashnaqada. Men ham mashina bosaryapti. Xo'p, nimaga men o'g'ay deganda chiqyapti? O'g'ay deganda menga qiziqib chiqyapti. Shunga bob qilaman men. Men shunaqa nima ayb qola? Endi meni tinch qo'yish kerak-da. Siz bizni tinch qo'yish kerak. Men unga pul berayotgan yo'q. Yo'q, siz onamni mashinasiga chiqarib bering deyotgan yo'q. Yo'q, qiyafta ayolsiz-da. Meni tura olib sizni. Ana, mana xola necha kishi tura olib. O'sha mashhur gaplarni aytgan onasi ham o'sha yerda, ya'ni Komilaning onasi ham birga hamda militsiya xodimlarini u yerda ko'rish mumkin. Ko'rinib turibdiki, yaxshigina janjal bo'lgan. Bu Namur o'z TikTok sahifasida shuni e'lon qilganki, ushbu gaplar, ushbu fikrlar bo'ldi, barchasi yopildi va ushbu mavzuga qaytmasligini bildirib o'tgan va adashmasam 2.5 yoki 3 soat oldin o'z TikTok sahifasiga murojaatini joylashtirgan. Assalomu alaykum. Ahvolimga yetib bormaylar, ozgina mazam yo'q. To'g'risi Ozodan qo'ygan videosini ko'rib, ona dey babir deb bir tarafdan rahmim keldi dey. Bir tarafdan lekin mani onamni orqasidan fohisha degani, qizini onaning narigi dunyoga kartoshka ko'ylagani ketgan degan gapini eslasam etim jimirlaydi. Ozodani umuman gapirish kerak emas edi. Farzandni Alloh beradi. Bu gaplarni eshitib ichini ittirnagan u qizi. Prosta tili o'zini boshiga yetdi degani. Bu yana hali hammasi emas. Kichkina qizga tashlayotsan, hamma yopishvolding deganda unga hech kim tashamadi. U hammaga tashlayotdi. Mani gapirib video chiqargan, men kommentariya ham yozmadim, ishim ham bo'lmadi, e'tibor qilmadim. Lekin onamni gapirib primoy qilganda o'sha mening jahlim chiqdi, kirdim oxiri. O'shanda ham jahlimni ushadim. Undan keyin yana aytgancha, men unga Instagramdan ham yozdim. O'sha primoydan keyin ham chiroyli yozdim. Lekin blok qildi. Ertasi kuni yana primoy qilib, yana shunaqa yomon gap. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqagina xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, biz bilan bo'ling, kanalga obuna bo'lishni, videolarimizga like bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Asadbek Alimov hamda tarmoqdagi gaplar bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqdagi eng so'nggi yangiliklarni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz.